6 iyun sanasida mana birinchilardan bo'lib, do'stim, mana sizga bo'lsa, mana Otasiga rahmat. Qarang, Rahmat, do'stim. Zo'r holatda noklarimiz birinchilardan bo'lib yetildi. Bu navi boshqa, unaqa shakarnok, pakarnok emas. Baraka toping. Alloh barakasini bersin, 70 ming so'mdan xayrli bo'lsin, oshna. Bor baraka. 70 ming so'mdan mana noklarimiz baraka bo'ldi. 6 iyun sanasiga yetib keldi bozorimizga. Do'stimda ko'chatlari bor. Ko'chatlar bor, mavzu navi, do'stlar, qaranglar, mana zo'r holatda. 2026 yil 6 iyun, barakasini Og'a, bersin. Bir dona qurti, bir dona bema'ni holati yo'q ekan mana. Nok Mana. o'zimizni eng shirin noklardan Tushungan bittasi. Shundan tushunib olaveradi. Qurtni, boshqani, yetildi, yetilmaganini shundan bilaveradi. Uzish ham bitta san'atda bu holatda qilib. Молодец. Bizni o'ylabdi. Nimaga bizni o'ylabdi? O'zi aslida bu holatda uzilsa, yana yilga mevasi kamayadi. Bu chiroyli sotsin o'rtog'im deb turib shu holatda uzib chiqib bergan. Bozoringizni bersin. Rahmat, do'stim, Alloh barakasini bersin.